toshkent kimyo texnologiya instituti shahrisabz filiali funksional ovqatlanish va bolalar mahsulotlari texnologiyasi yo'nalishi 25-20 guruh talabasi jamolova muhayyoning oziq ovqat mahsulotlarini sertifikatlash asoslari va xavfsizlik mezonlari fanidan tayyorlagan taqdimoti mavzuimiz mahsulot tarkibidagi bo'yoq va aromatik moddalar vitaminlar organik kislotalar reja organik kislotalar ozuqaviy bo'yoqlar ozuqaviy qo'shimchalar vitaminlar do'konlar rastalarida oziq ovqat qo'shimchalari bo'lmagan mahsulotlarni topish deyarli mumkin emas ular hatto non mahsulotlariga solingan tabiiy oziq ovqat mahsulotlari go'sht don sut va ko'katlar bundan istisnodir ammo bu holatda ham ularda kimyoviy bo'yoqlar yo'qligiga ishonch hosil qilish mumkin emas masalan mevalar ko'pincha konservantlar bilan davolanadi oziq ovqat qo'shimchalari iborasi ko'pchilikni qo'rqitadi odamlar ulardan ming yillar oldin foydalanishni boshladilar bu murakkab kimyoviy moddalarga taalluqli emas biz osh tuzi sut va sirka kislotasi siravorlar haqida gapiramiz ular shuningdek oziq ovqat qo'shimchalari hisoblanadi masalan karma hasharotlardan tayyorlangan bo'yoq oziq ovqatga binafsha rang berish uchun ishlatilgan ye bir yuz yigirma deb nomlanadi yigirmanchi asrga qadar mahsulot ishlab chiqarishda faqat tabiiy qo'shimchalar ishlatilgan asta sekin oziq ovqat kimyosi fani rivojlana boshladi va sun'iy qo'shimchalar tabiiy moddalarning ko'pini almashtirdi sifat va ta'mni yaxshilaydigan vositalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi ko'pgina oziq ovqat qo'shimchalarining bitta yorliqqa joylashishi qiyin bo'lgan uzoq nomlari bo'lganligi sababli yevropa ittifoqi qulaylik uchun mahsulot yorliq tizimini ishlab chiqdi har bir oziq ovqat qo'shimchasining nomi e bilan boshlanadi bu harf yevropa degan ma'noni anglatadi bo'yoqlar qayta ishlash jarayonida yo'qolgan mahsulotlarning rangini tiklash intensivligini oshirish ovqatga ma'lum rang berish uchun mo'ljallangan tabiiy bo'yoqlar o'simliklarning ildizlari mevalari barglari va gullaridan olinadi ular shuningdek hayvonlardan kelib chiqishi mumkin tabiiy bo'yoqlar tarkibiga biologik faol xushbo'y moddalar kiradi ovqatga yoqimli ko'rinish beradi bularga karotinoidlar kiradi to'q sariq rang qizil rang likopin qizil flavonoidlar ko'k binafsha qizil xlorofil va uning hosilalari yashil rangda bo'ladi y 250 yuz qo'shimchasining xavfsizligi moddani universal qo'shimcha deb atash mumkin chunki u rang beruvchi antioksidant saqlovchi va rang stabilizatori sifatida ishlatiladi natriy nitratning zararli ekanligi isbotlangan bo'lsa-da, aksariyat mamlakatlar uni ishlatishda davom etmoqdalar u kolbasa va go'sht mahsulotlarida kam uchraydi u pishloqda bo'lishi mumkin jigar va ichak muammolari bilan og'riganlar uchun zararli organizmda bo'lganidan so'ng modda kuchli konserogenlarga aylanadi oziq ovqat bo'yoqlari oziq ovqat mahsulotlarining o'ziga xos tanaligini o'zgartiradigan va turli maqsadlarda ishlatiladigan kimyoviy yoki tabiiy birikmalar bo'lib ular orasida mahsulotga ancha jozibali yoki innovatsion rang berish va boshqa tomondan rangni qaytarishga urinish kiradi masalan konservalangan mevalar va mevalar bilan sodir bo'ladi bu rang beruvchilar qo'shilmasa g'alati va yoqimsiz jigar rangga olib kelishi mumkin bu yangi narsa emas chunki oziq ovqatga rang berish rim imperiyasi va misrning buyuk fravenlari davrida qadimgi asrlardan beri qo'llanilgan keyinchalik ko'pincha e'tibordan chetda qolgan o'rta asrlarda odamlar o'zlarining parxezdagi monotonlikni yo'qotish uchun ismaloq sabzi ekstrakti yoki son sanoqsiz yovvoyi o't kabi tabiiy rang beruvchilardan qo'shdilar olimlarning aksariyati bir ming sakkiz yuz sakson yettinchi yilda rang beruvchilarni taqiqlagan va ularning zararli ta'sirini allaqachon tasdiqlagan o'n to'qqizinchi asrning o'rtalarida avval to'qimachilik kiyimlarini bo'yash uchun ishlatilgan va keyinchalik ularni oziq ovqatga tadbiq qilish uchun turli xil bo'yoqlar topildi yoki ishlab chiqildi umuman olganda organik kislotalar kuchsiz va kuchsiz kislotalar bo'lib suvda to'liq dessotsiyalanmaydi kuchlisi esa mineral kislotalar hosil qiladi toli, toli un sulfonik kislota organik kimyoda tez tez ishlatiladi nisbatan kuchli kislota hisoblanadi limon va oksalat kislotalari zangdan tozalash sifatida ishlatiladi kislotalar sifatida ular temir oksidlarini eritishi mumkin ammo kuchli metal kislotalar kabi asosiy metalga zarar yetkazmasdan qoladi vitaminlar lotincha vita hayot darmondori tirik organizmning hayot faoliyati va normal moddalar almashinuvi uchun zarur bo'lgan organik birikmalardir oziq moddalar tarkibida qandaydir moddalar yetishmasligi natijasida odamlar kasal bo'lishi to'g'risidagi ma'lumotlar qadimgi xitoy kitoblarida keyinchalik esa gippokrat asarlarida qayd etilgan vitaminlar suvda va yog'da eriydigan vitaminlarga bo'linadi yog'da eriydigan vitaminlarga a d y k vitaminlari kiradi suvda eriydigan vitaminlarga esa b va b guruh vitaminlarini kiritishimiz mumkin vitaminlarni ilmiy nuqtai nazardan o'rganish o'n sakkizinchi asrda boshlangan ingliz vrachi lint bir ming yetti yuz ellik yettinchi yilda rus vrachi lunin bir ming sakkiz yuz saksoninchi yilda golland vrachi eykman bir ming sakkiz yuz to'qson yettinchi yillar davomida vitaminni o'rganishga juda katta hissa qo'shdilar organizmda vitamin sintez qilinmaydi kishi o'zi uchun zarur vitaminlarni turli oziq ovqat moddalari bilan oladi insonlarda vitamin yetishmaganda kipovitaminoz mutlaqo bo'lmaganda a vitaminoz paydo bo'ladi inson organizmi uchun vitaminlarni o'rni muhim ahamiyatga ega vitaminlar mevalarda sabzavotlarda ko'proq uchraydi